Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning qadrli muxlislari. Sizlar bilan onai jahon orqali vidolashmoq baxtiga muyassar etgan Tangri taologa shukronalar aytib ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, insonda shunday bir ichki kuch borki, bu kuchni hech narsa bilan o'lchab bo'lmaydi. Uni hech narsaga almashtirib bo'lmaydi. Uni birovga berib ham, birovdan olib ham bo'lmaydi. Bu vijdon. U insonni chin insonlik darajasiga yetkazuvchi, uning buyukligini, azizligini ko'rsatib beruvchi bir o'lchovdir. Azizlar, fikrimni sizlarga yanada to'liqroq ifodalash maqsadida bo'lib o'tgan bir voqeaga e'tiboringizni qaratsam degandim. Marhamat. Otaxon, sizga bir voqeani aytib bermoqchiman. Bu bilan men hech kimni ayblamoqchi emasman. Bor yo'g'i, ko'nglimni bo'shatib olsam deyman. Bilasizmi? Shu kunlarda menga bir his noma'lum bir kuch azob bermoqda. Qanchalik urinmay, qanchalik o'zimni oqlamay, baribir bu narsa meni tark etmayapti. Balki vijdon deganlari shu bo'lsa kerak. Hayotimiz yaxshi edi. O'rtoqlarimning menga havasi kelardi. Ko'z tegdimi bilmadim. Birdaniga oilamizda kutilmagan holat yuzaga kelib qoldi. Agar aytganimni qilsak, mana shu mashinani senga beraman. Mashina haydash bilmayman-ku. O'rganish qiyin emas. O'zim o'rgataman. Keyin haydovchilik guvohnomasini ham qo'limga olib beraman. Faqat sen men tomon bo'lsang. Oyingga rahming keladi. Ey, rahming kelmasin. Oying o'ziga o'zi qildi. Men ham shunaqa bo'lishini xohlamagandim. Yaxshi yashardik. U bo'lsa, meni yuzimni yerga qaratdi. Oyim hech narsa qilganlari yo'q. Menga qasam ichib, bu tuhmat, sizlarni yaxshi ko'raman. Ishonma, ukalaringga ham tuhmatligini tushuntir dedilar. O'rtoqlarim o'z ko'zi bilan ko'rishgan. Shu o'rtoqlaringiz sizga dushman ekan. Agar do'st bo'lganlarida biz oilamizni janjallik qilib qo'ymasdi. Nima? Sen ham o'yingni yonini olyapsanmi? Men bo'lsam, senga ishonib yuribman. Dada, menga qanchalik ishonsangiz, o'yimga ham shunchalik ishonishingiz kerak. Men unga hech qachon ishonmayman. Nega o'sha tuhmat qilgan o'rtog'ingizni o'yim bilan yuzlashtirmayapsiz? Agar shu gaplar rost bo'lsa. Bo'ldi, bas. Sen ham yuragimga xanjar sanchayapsan. Dada, oilamiz buzilmasin deyman. Hammamiz birga yashasak yaxshi-ku. Qani, katta bo'lsang bilasan. Bu isnod yigit kishi uchun qanchalik og'irligini. Men ko'chada oilam, bolam, chaqam deb yursam u bo'lsa. Sen orqaga o't. Nega? O'tdi yana keyin. U kim deydi? Qani, o'tirsinlar. Bu yigitcha kim? Tanishtirmaysiz. Bu yigitcha.
Meni katta o'g'lim Mardon. Salom yigitcha. Assalomu alaykum. Mardon? Ha? Nega ko'rishmayapsan opang bilan? Bu opani menga tanishtirmadingiz-ku kimligini. Bu Lobar opang bo'ladi. Mening unaqa opam yo'q. Hali shuncha gapni kimga gapirdim? Davron, ko'ylaging kirib bo'pti. Mana tozasini kiyib ol. Sulton sanam kir kiyimlaringni olib yuvib qo'yaman. Oye, nega keldingiz? Shu kezikida yurmaysizmi? Kirpirlaringni yuvib ketay deb keldim. Bizni qo'yaveringiz. Ishingiz bo'lmasin. Siz ham yaxshi ishlayapmiz. Men sizlar sizga ishonmayapman. Oyijon, sizni bu yerga kelganingizni dadam bilib qolsalar. Bilsa nima bo'ladi? Sulton, o'chir ovozingni. To'xta. Mayli gapirsin. Ayt menga. Nima bo'ldi? Dadam. Sulton. Dadang nima? Ushladim. Ha. Oye, keting. Tezroq keting bu yerdan. Davron. Nega bunaqa bemehr bo'lib ketding? Oyini ko'rging kelmayaptimi? Axir men sizlarni sog'inib keldim-ku. Sizlarsiz yashay olmayapman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Tunda uyg'onib ketaman. Sizni qidiraman. Sizni qolganingizni ko'rib, ko'rpaning ichiga kirib, rosa yig'layman. Kecha Davron akam dadamga aytib berdi. Keyin dadam, yana oyingni bir marta izlaydigan bo'lsang, hammangni olib borib katta kanalga tashlab yuboraman dedilar. Nima bo'ldi? Sizlarni qo'rqitib mendan bezdiryapti. Hamma dedim sendan xavotir olaman. Men siz qandoq yuribsan? Har kuni seni o'ylayman. Yuringlar, ketamiz. Sen ham yur, Davron. Yo'q, hech qayerga ketmaymiz. O'zingiz ketavering. Sizlarni olib ketaman. Ketmaymiz dedim-ku. O'zingiz ketavering, tezroq keting bu yerdan. Nimaga? Siz yomon ayolsiz. Nima dedi? Siz bor odam bilan yashagansiz-ku. Bizga boshqa dadani keragi yo'q. Sizlarga shunaqa yolg'on gaplarni o'rgatishyaptimi? Bo'lmasam har kuni qayerlarda yuribsiz? Tog'oynikidaman-ku o'g'lim. Yolg'on. Yolg'on. Siz. Nima? Hayoling joyidami? Nima dedingiz? Qo'yavering. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bu kunlar ham o'tib ketadi. Yomon bo'lsa ham onasida. Onasini unutish qiyin bo'ladi. Bolani ko'nglini ham tushunish kerak-da. Mardon, hali ikkalamiz til topishib ketamiz. Hozir dadangning ahvolini bilganingda bunaqa muomala qilmagan bo'larding. Ayol kishini xiyonatini erkak kishi ko'tara olmaydi. Shuning uchun shunaqa paytda dadini oldida suyanchiq bo'lay. Dadam aytdilarki, siz bizga boshqa dada qidirayotgan ekansiz. O'sha yomon dadaligi yurgan ekansiz-ku. Agar biz borsak, bizni yomon ko'rar ekan. Bo'ldi. Bo'ldi, yetar. Shunchalik ham tuhmat qilib bezdirishadi nima endi bolalarim? Bo'ldi.
oldi shuncha tuhmat qilishgani endi ortiq chidolmayman. Qani bo'linglar. Olib ketaman, hoziroq olib ketaman. Oyi, bizni majburlamang. Hech qayerga ketmayman. Men ketaman. Siz bilan ketaman, oyijon. Agar dadam kelsalar, hammasini aytib beraman. Oyi, tezroq keting. Keting bu yerdan. Dadam kelsalar, bizni urishadilar. Onang bilan gaplashmalaring deganlar. Endi dadam siz bilan ajrasharkanlar. Bizga boshqa uy olib kelarkanlar. Dadam! Mardon! Dadam! Dadam keldilar. Oyijon! Endi dadam bizni uradilar. Oyi, aytdim-ku sizga. Keting u yerdan deb. Endi siz nima qilamiz? Mana buni olginda. Uyga kerakli narsalarni olib kelinglar. Kechqurun yaxshilab ovqat qilinglar. Mardon. Ana u orang kelsa uyga kiritmalar. Bildingmi? Dadang ketdi. Gaplar rostmi? O'g'lisini aytding. O'g'lim, sen hech qanaqa gapga ishonmagin. Menga tuhmat qilishyapti. Dadang bilan gaplashib yuradigani bor. Hamma ish o'sha qilyapti. Ishonma. Noinsoflar. Shunchalik pastkashlikka borishadimi? Menga tuhmat qilmasdan shunchalik ajrashib, o'sha jazmariga o'ylanib qo'ya qolsa bo'ladi-ku, nega tuhmat qilishadi? Oyi, men ham kim haq, kim nohaq bilolmayapman. Dadam gapirsa ular haqda, siz gapirsangiz siz haqdaysiz. Bunaqa gap qaydan chiqdi, oyi? Bekorga chiqmasa kerak-ku. Aytyapman-ku senga. Dadangni jazmani o'rgatyapti. O'sha hamma ishni boshlayapti. Sen bu gaplarga ishonmagin. Men sizlarni oldinglarda ham xudoni ham oldida pokman. Unda nega uydan ketib qoldingiz? Axir dadang o'tirib qo'yishiga ozgina qoldi-ku. Agar yana shu uyda qorayni ko'rsam o'ldiraman dedi. Unda keting. Ne yap, tinch qo'y. Ko'rishmaysam, o'g'lim. Axir men sizlarni sog'inib keldim-ku. Bizni tinch qo'y. Thank you.
seni ko'proq yaxshi ko'raman. Hech kim sizga o'xshamaydi. O'sha Lobaxa. Siz hammadan yaxshisiz, oyi. Yaxshisiz. Ko'chada qolamiz. Hozir oyim tog'amning uyida yashayaptilar. Tog'amning uylariga biz sig'maymiz. Kinoim yoqtirmaydilar. Uylari tor. O'zimizning uyimizda yashaymiz. Bo'ldi, endi uxla, ko'cha. Bo'ldi, uxla. Bo'ldi, yig'lama, ka. Yig'ladingizmi? Bolalaringizni o'ylayapsiz yana. Opa, axir ular sizdan voz kechib turgan bo'lsa-yu, yana o'shalarni o'ylayapsizmi? Siz dono. Men siz uxla olmas edim. Qanday yashabdi ekan? Xuddi nazarimda o'ksib yig'lab turganga o'xshaydi. O'ylayverib, yurak bog'im ezilib ketdi. Uyqum ham qochib ketdi. Opajon, tong ham yorishay deb qoldi. Biroz yotib damingizni oling. Bolalaringiz bir kun o'zi izlab kelishadi sizni. Ajrimishga ariza berdi. Juda yaxshi. Unaq odamni bahridan o'tish kerak edi, opa. Bolalarchi. Ularning hayoti nima bo'ladi? Bolalar. Peshonasida borini ko'rishadi. Birozgina yotib dam oling. Hadib xavotir olavermang, opajon. Taqdirda nima bo'lsa shu bo'ladi-da endi. Oyijon, oyimga boraman. Oyijonim. Oyijonim. Oyimga boraman. Oyijon. Sultan, nega yig'layapsan? Nima? Yana o'sha buzuq onangni deyapsanmi? Ya senga o'sha buzuq kerakmi? Ha? Bochiq yo'qol. Agar ketsang, bu uyga qaytib kelmaysan, tushundingmi? Ko'cha to'la kuchi, kuchilarga yem bo'lgan. Bolalarim o'zi esra. Qayerda bo'lsam, ona bo'lsin. Tog'ni ko'rsatib bog'toy. Sog'-salomat yurishsin. Ha.
Sultonni hayotga bo'lsa kerak. Nima qilib bo'lsa ham bolalarni o'zimda olib qolishim kerak. Tezroq ajrim qog'ozini olsam ancha yengillashardim. Qanday bo'lmasin uni uydan mahrum qilishim kerak. Mayli. Mol-mulki uy joyi kerak emas. Faqat menga shu kichkina o'g'limni bersa bo'ldi. Bolalarning hammasi men bilan qolishyapti. Onasi bilan ketishni istashmaydi. Shunga ko'ra sud hay'atidan hurmatli rais sizdan shuni iltimos qilardimki, o'sh nima? Uy joy, mol-mulk bo'lmasa, bolalar men bilan. Hammasi bolalar uchun kerak. Qonun bo'yicha mol-mulk, uy joy hammasi teng, baravarga bo'linishi kerak. Mayli, menga hech narsa kerak emas. Faqat bir iltimosim. Mana shu kenja o'g'lim sultonim men bilan qolsin. Yashab turishimiz uchun bir xona uy olib bersalar bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Agar o'sha sulton o'g'ling seni desa, mayli. Aytganingni bajaraman. Agar sen bilan ketishni xohlamasa, xafa bo'lmaysan. Uy u yoqda tursin. Bir so'm ham beraman. Bolani olib kiring. Bolalarim hammasi kirsin. Oxirgi marta shu yerda ko'rib olay. Nimagadir mendan qochishadi. Sababini bilolmayapman. Taraflarning qarshiligi yo'qmi? Yaxshi. Unda iltimos qondiriladi. Bolalarni hammasi kirsin. Bolalar uni yomon ko'rishadi. Agar bolalari deganda yomon yo'lga yurmasdi. Menga tuhmat qilyapsiz. Ha? Tonasan. Kerak bo'lsa bugun seni kim, qayerda, qachon ko'rganligini aytib beradigan guvohlarni ham olib kelganman. Mayli, mayli. Guvohlaringizni ko'rsating. Olib kiring guvohlaringizni. Bu boshqa masala. Bu boshqa masala. Hozir faqat berilgan da'vo arizasi yuzasidan ish ko'rishimiz kerak. Ya'ni bolalarni kimda qolishi kerakligini hal qilishimiz kerak. Qaysi biringiz onangiz bilan qoldingiz? Sultonjon, sen aytchi. Sen onang Nargiza Halilova bilan ketasanmi?
Tortinma. Aytov. Sen onang bilan ketasanmi? Xohlashmayapti-ku. Bolalarni zo'rlashning nima keragi bor? Sultonim. Lekin men bilan qolaman degan. Sulton, men bilan qolaman degan. Axir kechasi men siz uxlolmaysan-ku, o'g'lim. Onasini yomon ko'radi. A? Yomon ko'rasan-a, Sulton? Nega o'tirsan? Bolani majburlama. Dadam bilan ketaman. Aytdim-ku, bolalarni hammasi onasidan bezor bo'lishgan. Ko'rishni istamaydi. Onasidan qochishadi. Deganda ham hamma istaklarini bajarardim. Nargiza Xalilova, sizni qanday da'voingiz, talab yoki istaklaringiz bor? Men hech qanday talabim yo'q. Men bugun borlig'imdan bo'yligimdan ayrishdim. Ana ulobar bunda aytibdi dedi. Agar dadam kelsa senlarni bolalar uyiga topshiraman dedi. Beting qursin, onangga o'xshamaydi dedi. Ishdan kelsalar hammasini aytib beramiz. Agar dadangga aytsalaring, hammangni tilingni uzib itga tashlayman dedi. Bu yomon xotin. O'zimizning oyimiz yaxshi edilar. Nega oyjonim bilan ketmadim? Men ham oyjonimni yig'latdim. Oyjonim hammadan yaxshi edilar. Qani, uyga yuringlarchi, turinglar. Do'xtirlar? Ha, mardon? Vajohatingdan seni yeyman deganday turibsan? Tinchlikmi? Nigunkalarimni xafa qildingiz. Ukalaringiz zo'r himoyachisi bor ekan. Mana bu yoqqa kir. Hali chaqimchilik qiladigan bo'ldingmi? Sandan so'rayman gapir. Nima qilyapsiz? Tarbiya beryapman. Tartibga chaqiryapman, tushundingmi? Qo'yvoring. Sizni xafa qilishga haqqingiz yo'q. O'zim ham nimaga haqqim bor qanaychi? Seni yaxshi ko'raman. Seni yaxshi ko'rganim uchun shu oilaga kelganman. Bo'ldi. Sendek g'alpa bizga kerak emas. Shunaqa degan. Begim. Bularingizni qarang. Mana adoyi tamom qilishadi-ku.
çarası uç tomandan durup uydan çık git. Bu masa seni öldüremiz deyip anabı pçoğla bana bu kuttum ana şu pçoğla muhtarap duruşumda. Mardo! Lan ne makale yapsınlar? Biz arsa kılmadık, kuzları. Ya oyun kurgeti yaptı mı? Onamını getirmeyin. Onamızı koruma gelmemizde 6 ay buldu. Bir çoğru onam. Yetim kuzu asırsan, oğuzu burnun moy bulur. Yetim bola asırsan, oğuzu burnun kon bulur diye bir körge içme gerek. Hali ki genimge yarım yıl bu yanı yoku. Bunlar izmenge muşt kotarış yaptı. Ha Mardon? Bu uyda kandı yaşayman özünüz aydın için. Sizden otuşat gerek. O gün onlar türkülem yaptı mı ki? Apacan, eğer ballerizi siz kereyi bulsayız, uzları kıdırıp gelişen. Yakşı yürüş gendir ki siz ne isleşme yaptın? Hava turalı vurmayın. Yakşı yürüş gendir o sporsunda. Siyet. Lobar opanga qo'l ko'tardin, ha? Sen, ha? Biz hech narsa qilmadik, o'zlari. Voy sho'ram! Shu bolalarning dastidan dod, adoyi tamom qilishdi bular esma. Shuncha kungacha qanaqa azob berishdi, yamang. Birortasini ham aytganim yo'q sizga. Endi yana meni aybdor qilishyapti. Kirlaringni yuvsa, senlarga xizmat qilgan odamga shunaqa mo'mla qilasanmi? Zarında sultanım yığılıyordukenge okşaydı. Ya Huda, nege meni takdirim şundayı buldu. Nege meni tinçkine bollarım bile yaşıyor almayayım ben. Babacım, ben ertege Mardon'un okşacığı gibi varıp ait hemen. Darasından bekinim, ülkelerini alıp geledi. Sizini korup yetişedi o be. Yok, bırak gelişmeydi. Bolalarımı menden sağ ol düşke. Akıcan. Erin oyumni yollay boraylik. Nima deb boramiz? Yaxshi ish qilmadik. Onamni himoya qilish o'rniga ularni xafa qildik. Ketamiz akaja, boramiz oyumni boraylarga. Xafa bo'lma, jonim. Ular qadi yosh. Sekin-sekin hammasi iziga tushib ketadi. Boshida qo'nish qiyin bo'ladi, chida. Jon adasi. Ular bo'lsam o'lib bo'ldim bolalaringizdan. Ularingiz meni o'ldirib qo'yishadi. Men borman-ku. Senga hech kim qo'l tekkiza olmaydi. Qani ularni yana adamini beraman. Xafa bo'lma. Adasi, uy joyini nomimizga o'tkazib, keyin onasinikiga berib yuboraman degandingiz. Hali vaqt bor. Ozgina chida. Ustamon ekansiz, adasi. Ana u sho'r tumshuq yig'lab, shilqillab, hamma narsadan judo bo'lib, indamay chiqib ketdimi, a? Boshqa nima ham qilardi? Bizni kechiring. Kechiring. Bolalarimni o'zim borib ko'rib kelaman. Maktabga borib, Davronim Sultonimni ko'rib kelaman. Bodajonlarim, siz bilan bu yerga kelishni xohlasa, bemalol olib kelavering. Senga ham tashvish bo'ldik. Nima qadrman, yo'q-a? Mana shunaqa qilaversam,
onasini oldiga ketib qolishadi. Keyin o'zim mazza qilib yashayman. Qizimni ham olib kelaman. Bugun ham kelishmadi. Nima bo'ldi ekan? Tinchlikmi kech qilib? To'xta. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. Davron Sultan maktabdami? Yo'q, bugun kelmadi. Zohir, yaxshi misiz? Yaxshi misiz? Mahbubaxon, siz misiz? Yaxshi misiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Siz misiz? Davronning oldiga kelgandim. Tinchlikmi? Yig'ladingizmi? Yo'q. Davronni bir ko'ray degandim. Ha. Davron keyingi paytda juda ham o'zgarib qolgan. Darsga yaxshi tayyorlanmasdan keladi, kechikib keladi, undan keyin salga jahli chiqib ketadi. Sababini so'rasam, o'zim shunday deydi. Siz tushunolmaysiz. Nima? Davron ham darsga kelmayaptimi? Ha, haftasiga bir marta yoki ikki marta darsga qatnashadi, xolos. O'rtoqlari bilan ham uncha yaxshi emas. Dars tugamasdan uyga jo'nab qoladi. Keyin ota-onangni chaqirib kelgin deb necha marta tayinladim. Hech kim kelmayapti. Ne qaray, Nargiza xon, mazis qochyaptimi? Yo'q. Yuring, naraqa borib o'tiring. Yo'q, yo'q. Aka, tog'amning uylandi, bilasan. Oyimning oldilariga ketamizmi? Ha, ketamiz. Oyijonim juda ham sog'indi. Men ham. Dadam bilib qolsalarchi. Bilsalar bilaversinlar. Keyin bu uyga qaytib hech qachon kelmayman. Ana u qayoqda ekan? U bilan nima ishimiz bor? Ikkalangni ham gapingni eshitdim. Mani yomonlab, oyingni yaxshilab o'tiribsanlarmi? Sendan so'rayapman. Gapirmagan bo'lsang ushlamam. Bozorga borginda pulni yo'qotib qo'yma. Sabzi bilan piyoz olib kel, tushundingmi? Tez bo'l. Biz maktabga boramiz. O'qib menga dunyoni olib berasanlarmi? Bozorga o'zingiz chiqing. Xo'p. Hozir olib kelaman. Yur, Sulton, yur, ikkalamiz borib kelaylik. Bormayman. Hali sen shoshmay tur. Thank you.
Borsalarchi. Charchadim shekilli. Uyingizga olib qo'yayim. Yo'q, rahmat. Siz ketavering. Mana yana qiladigan ishlarim bor. Mana o'zingizga qarang. Haligi Davron o'qishga kelsin, ha? Mana, sog' bo'ling, Nargiza. Mardon, avvallari o'qishga mashinada kelardi. O'qishdan chiqishingga dadang kelib seni kutib turardilar. Hech piyoda yurmasding. Keyingi vaqtlarda ancha o'zgarib qolding. Nima bo'lyapti? Ba'zan o'qishga kirib kiyinib kelasan, o'ylanib yurasan. Mardon,
avvalgidek xuno emassan. Dadasini mansabda olishgandir-da. O'zim dadamga o'zim o'qishga borib kelaman dedim. Ovora qilgim kelmadi. Dadam shu hayda yurgan mashinalarni menga beradilar degandingku. O'zim xohlamadim. Nega? Dadang mashinasini beraman desa-yu, sen ahmoq ekansan-u? Hali ham bo'lsa o'sha mashinani olgin. Uch o'rtoq mazza qilib yurardik. Ko'ramiz. Siz bugun ham ularni ko'rolmadim. Bechora bolalarim. Nima qilishyapti ekan? Tinchlikmikin ishqilib? Balki oyim ham bizni yomon ko'rib qolgan bo'lsalarchi. Oyim bizni yaxshi ko'radilar. Men ularni shunda ko'rganimda, bolajonim, sen siz qiynalmayapsanmi dedilar. Hayyo, nima bo'lsa bo'lar. Dadam nishonib, oljonimning ko'ngillarini og'ritdim. Boyvachcha, keldilarmi? Assalomu alaykum. Ukalaring qani? Qayoqqa ketdi? Voy, nega bilmaysan? Hammasini sen o'rgatib qo'ygansan-u? Lobar opaning gapiga kirmanglar. Sani gapingdan chiqishmaydi ular. Hozir ularni qayerdaligini bilmayman. O'qishdan kelishmagandi. Men hozirgina kelib turibman. Bozorga chiqib ketgandi. Bozor o'lgur, ikki qadam joyda-ku. Chiqib qolishar? Bor topga bor. Nega? Men uni qaydan bilay? Siz bilasiz-da, yigitcha. Aga, bolalaringiz adoyi tamom qilishdi. Nima qildi? Nima? Men hozirgina keldim. Ukalarim uyda yo'q. Aga, yo'q. Qayoqqa kundan bo'lishdi? Davronga pul bergandim. Bozorga chiqib, sabzi piyoz olib keldim. Ana sultonni ham olib chiqib ketdi. Shundan beri yo'q, yo'q. Men bularizga mehribonlik qilsam, ovqatni pishirsam, kirini yuvsam, baribir men yomonman, yomonman adasi. Xafa bo'lmang. Ularni topib, bo'g'dirib beraman. Mardon, sen bilarsan, ularni qayoqqa ketganini. Yo'q, bilmayman. Siz ishga ketishingiz bilan ana bu ikkita o'g'lingiz qamalib olib, meni g'ibatimni qilishadi. Ajon bolla, o'qishga boringlar desam, sizning nima ishingiz bor deydi-ya? Siz yomonsiz. Oyim yaxshilar. Siz oyimni haydatib yubordingiz deydi. Bo'ldi, xafa bo'lmang. Bolalar aytaveradi. Voy, nega xafa bo'lmayman? Adoyi tamom bo'ldi.
Shunday qilib otaxon, ukalarim tog'amning uyiga ketib qolishibdi. Ular qaytib kelishmadi. Butun kulfat, g'am alamlar ichida bir o'zim qoldim. Kamsitishlar, haqoratlar, har kuni dadamga yolg'on axborotlar uchun hisob berishlar jon-jonimdan o'tib ketyapti. Oyingiz bilan birga tursangiz bo'lmaydimi? Borishni juda xohlayman, ammo... Ammo onamga men nohaqlik qilganman. Dadamning gaplariga ishonib, ularni ko'ngillarini og'ritdim. Onalar kechirimli bo'lishadi. Sizga meni maslahatim shuki, onangizni olib yuboring. Ukalaringiz bilan birga bo'lasizlar. Borolmaymanda. Nega? Chunki vijdonim yo'l bermayapti. Onasini qon-qon yig'latgan o'g'il qanday qilib uning ko'zlariga qaray oladi? Mana azizlar, hayotda ana shunday voqealar ham uchrab turadi. Mardon qilgan ishlardan pushaymon. Uni vijdoni qiynalmoqda. Demak, unda farzandlik hissiyoti, odamilik fazilati yo'qolmagan. Uni kechirsa bo'ladi. Shubhasiz, onasi ham uni kechiradi. Ammo u onasining oldiga borishga kuch, jur'at topa olarmikan? Yoki bir umr ana shunday istirobda yuraverarmikan? Ana shunday xayollar girdobida yurganimda Mardonni uchratib qoldim. Oldilariga bormoqchiman. Albatta boraman. Faqat bir o'zim emas, dadam bilan birga bormoqchiman. Dadangiz bilan? Nega? Chunki hozir dadam ikkimiz yolg'iz yashayapmiz. Nima, biror gap bo'ldimi? Dadam Lobar opaning nopokligini ko'ribdilar. O'sha odam bilan ko'rib qoptilar. Keyin ma'lum bo'lishicha, dadamga tekkandan oldin ham, keyin ham uning boshqa tanishlari bo'lgan ekan. Xullas, shunaqa gaplar. Ha, shunaqa deng. Oyingizga qilgan tuhmatlari o'zlariga qaytibdi-da. Ha. Ha, azizlar. Bu dunyoni qaytar dunyo dedilar. Birovni baxtsiz qilish hisobiga shu vaqtgacha hech kim baxtli bo'la olmagan. O'tkinchi ko'ngil mayliga qul bo'lgan odam hamisha xorzor bo'lgan. Begali bunga bitta misoldir. Nargiza o'g'li Mardonni kechirishi aniq. Ammo u erini kechira olarmikan? Umuman kechirishi kerakmi? Bilmadim, bu endi jafokash ayolning o'ziga bog'liq. Agarda chindan ham begali pushaymon bo'lsa, vijdoni qiynalayotgan bo'lsa, gunohlarini yumoqchi bo'lsa, kechirishi kerakdir. Ammo chorasizlikdan, boshqa yo'l qolmagandan oilasiga qaytayotgan bo'lsa, bilmadim, oilasi uni kechira olmasa kerak. Yana kim biladi deysiz? Azizlar, dunyoda jazoning turi ko'p. Eng og'ir jazo bu vijdon azobi. Neki buni inson o'zini o'zi jazolaydi.
Demak, uning uchun insonda ana shu jazoni his qilish qobiliyati ham bo'lishi kerak. Tilagimiz ko'ksimizdagi ana shu bebaho gavhar vijdonimiz omon bo'lsin. Uning ayovsiz jazosiga uchramay, sof ko'ngil, xotirjam iymon bilan hayot kechiraylik. Tangri taolo hammamizni o'zining panohida asrab, adashlardan asrasin. Yana oni jahon orqali uchrashishni niyat qilib, sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, omon bo'linglar.